Qara uka, rahmat aytib qolamiz, qara. 3000 просмотр bo'lgan, aktivni ko'rsang bo'ladi, 3200 komment bo'lgan. 3200 dim yondirib tashlasizlar, dim Rahmat shikka degan aytamiz, narsa bu. Qaranglar. Endi bu videoni ham shunday deb bizani qo'llab-quvvatlab turib, qara, yana bir narsani aytib o'tib keting. Boshında yozgani, kommentda birinchi yozgan bilan oxiri yozgani, u kommentdan tashqari o'zimmi nomimdan yana bir sovg'a qo'shib beraman. Yana bir sovg'asi. Yana bir Birinchi sovg'a yozgan qo'shib boshiga. beraman. Yana havo. Endi qara uka, giramiz 3200 dana bo'lgan. Tasodifiy aniqlaymiz. Qara, diller 300 halollik foydadan ustun. Ina, birinchi qolgan. Ina. Elbek degan yurtdoshimiz. Elbek Ha, yo'q, og'a. Elbek Baxtjon degan Ha, profildagi. Baxtjon. Ina. 100 dan Skrinshotlarimiz. ortiq fikrlarni yozdirib qolgan og'amiz. Ko'rganlaringizdek, bir dana maxsus sovg'amizni, kamida 200 ming so'm turadigan sovg'amizni mutlaqo tekinga o'tib oldi og'amiz. Kelib turib bemalol ertaga olib ketsangiz bo'ladi. Uchinchi sovg'amiz, ikkinchi sovg'amiz yana bir diller 300 yana halollik foydadan ustun. Eng so'ngida qolgani. Yana. Saida degan profilimiz. Yana xalqni ishonchida bo'ling hamisha debdi. Rahmat, Rahmat xudo xohlasa. fikrlaringiz uchun, xudo xohlasa oqlashga harakat etamiz. Ikkinchi maxsus sovg'amiz. Bir, yana diller 300 halollik foydadan ustun. Oltinoy degan profilimiz. Oltinoy. Yana uchinchi Oyoqqa maxsus bemalol sovg'amiz. kelib sovg'angizni olib kelsangiz bo'ladi. 100 dan ortiq fikrlarni qoldirib Yuzdan ortiq. opam. Sizlar ham shunday bir dana, ikki dana yozib qoldirmang. 100 dana qo'ldan kelgancha undan ortiq yozsangiz ham mutlaqo tekinga Xudo xohlasa sovg'asi. endi safar Mahliyoy deyish shu sizni Ya. gaz ko'rib turgan obunachimizniki bo'lishi mumkin. Bizani qo'llab-quvvatlab, mehnatimizni bir-bir like bilan qo'llab-quvvatlanglar. Xudo xohlasa endi skidkamiz bundan ham bomba aytib qo'yib beramiz. To'rtko'l bugun sizlar uchun harakatda bo'lib turibdi. Bir-bir likelarni bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa sizlar ajoyib manfaatli videoni chiqarishda davom etamiz.